Feruz aka, birinchi muhabbatingiz bo'lganmi? Birinchi muhabbatim? Kim? Kim emas, nima? Nima? Texnika. Oo. Birinchi muhabbatim mani mashinalar, temir tersak. Birinchi muhabbatim degan qo'shiqda eshitgansiz, to'g'rimi? Sherali Jo'rayevnikimi? Ha. Ha. O'shani yoddan aytib bering, qani. Yoddan aytib beray. Ha. Nima qilib berasan sen yoddan aytib berasan? Nima qilib beray? Böyle bir ishni qilaylik, ey, Muslim. Video ko'ryapsan. Ha? Nima qilib beray? Postga qo'ymoqchimisan? Ha? Shu aytganim. Ha? Siz mani qo'ydingiz? Bir qilmoqchiman. Ha? Birinchi muhabbatimni aytib beraman, bitta shartim bor. Xo'p. Shu bugun shu поддон ni almashtirib keyin ketamiz. Tamom. Chala tashlab ketish yo'q. Tamom. Rever berib tur, rever. Nima bilan? Ting'ir ting'ir berib tur. Ha, man ting'ir ting'ir qilib turaman shuni. Bu ana. Bo'ladi mana shu. Kecha oqshom Hit. falakda Zuhro yulduz miltirab. Nima edi?